Hurmatli obunachilar, bugungi video qisqa va deyarli noyob smartfonlar haqida bo'ladi. Assalomu alaykum. House Mobile'da bugun sizlar uchun Samsung A82'lerde katta assortiment kirib keldi. Bu smartfonlarga e'tibor qaratishlarini so'rayman. Bu smartfonlar 3 xil rangda ishlab chiqarilgan va 3 xil zamonaviy uslubda sizlarga taqdim etadi. Bu smartfonlarni hozir ko'rsatishim mumkin sizlarga mana. Violet rangi. Xuddi ko'k rangga o'xshaydi, osmon rangga o'xshaydi. Juda chiroyli ishlangan va hamma ko'pchilik suyuvchi black ranglari sotuvda bor. Holatlari a'lo darajada. Endilikda bu smartfonlarimizni ekranga keladigan bo'lsa, AMOLED displey bilan jihozlangan va flagman telefonlar kabi qayrilgan displeyga ega. Va bu smartfonimizning bitta afzalli jihati ekrani 120 Hz'ga, eng tezkor, eng yorqin displeyga ega. 4000 mAh batareya bilan kun davomida bemalol 1 kun ishlay oladi. Va bu smartfonlarimizni hamma rangi House Mobile'da nalichada bo'ladi. Operativni pamyatga keladigan bo'lsa, 6 GB RAM, 6 plus RAM qo'ssa bo'ladi, 128 GB xotiraga ega bo'ladi. Bu smartfonlarimiz batareya jihatidan, qo'lga o'rnatish yengilligi jihatidan, dizayn jihatidan krutoy dizaynga ega, orqasi plastikdan ishlangan, mustahkam plastikdan va A seriyada takrorlanmas uslubda ishlangan va 190 dollarni tashkil qiladi. Puliga stoyishi, hozirgi vaqtda 190 dollarga bunaqa kuchli smartfonni olish imkoni yo'q. Bular Koreyada hozirgina kirib keldi, O'zbekistonda ishlamagan, UzImage tizimidan ofitsial o'tgan, inshaalloh dastlabki xizmatlari mutlaqo bepul tarzda eng arzon narxlarda sizlarga taklif etaman. Odatda A82 ni bundan arzon variantlarni ko'rishingiz mumkin, lekin bizdagi narxlar qimmat emas. Bizdagi narxlar telefonlar sifatiga mos, xudo xolasa, va bu smartfonlarni har birini sizlarga 100% kafolatlari bilan yuqori ishonchga ega bo'lgan sifatli smartfonlarni eng arzon narxda taklif etaman, xudo xolasa. Keyingi narxlarimiz esa Samsung Note 20 Ultra haqida bo'ladi mana. Note 20 Ultra ham hozirgina Koreyadan kirib keldi. Sifatlari nihoyat darajada yangi holatda. A+ ni mana mash telefonlar aytiladi mana. Qarangda hamma yo'g'i cho'pki bo'ladi mana. Ko'rayotgan bo'lsa, bitta ham tochka bo'lmaydi telefonda. Odatda ko'p magazinlar A+ sotishmaydi, chunki A+ dan boshqa A holatda, B holatdagilar arzonroq keladi Koreya o'zida. A+ mana mash telefonlarni akam jo'natayotgan paytlarida rosa qiynalyaptilar topish uchun. A+ faqat A+ olish uchun. Misol uchun 100 ta kisa telefondan 10 ta 15 tasi A+ bo'ladi. Shunaqa A+ telefonlarni xudo xolasa tavsiya etaman. Bu telefonni olgan odam 100% baraka topadi inshaalloh. Bu smartfonimizni oladigan bu Snapdragon 865 plus protsessoriga ega, 12 plus 8 GB RAM, 256 GB xotira, dinamik AMOLED 120 Hz'li, S Pen Pro bilan jihozlangan, Note seriyasi eng so'nggi avlodi hisoblanadi va bronza rangda ishlangan. Bu esa qo'l izini bilintirmaydi, ham mativ rangda ishlangan bo'lib, 50x zoomga ega bo'lgan 50 megapiksellik kameralar bilan jihozlangan va bu smartfonlarni maslagi 3 xil rangini oq, qora va bronza ranglarini tavsiya etaman. Bu smartfonlarni sizlarga atigi 380 dollardan A+ holatda, yangidagi holatdagilarni taklif etaman. 4000 mAh quvvatli batareya, Dolby Atmos AKG texnologiyada ishlangan stereo dinamiklar bilan jihozlangan. 25-45 vatli adaptor pitani orqali 1 soat 20 daqiqada 100% zaryadlanib, 1 kun davomida bemalol ishlaydi. Ham flagman telefon hisoblanadi bu smartfonimiz. Va bu smartfonlarni xudo xolasa olgan odam haqiqatda o'ziga jalb qilib qo'yish imkoniyatiga ega bo'lgan bu smartfonlardan keyin boshqa smartfon ishlata olishmaydi. Xudo xolasa bu smartfonlar sizlarga eng arzon narxlarda O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Hammasi A+ holatda bo'ladi. Keyin esa bizda S10 5G smartfonlari mavjud. Qo'limdagi mana Koreyadan hozirgina kirib keldi. Bizda bundan hozir 50 dan ortiq xudo xolasa turibdi. Hamma rangidan rasvetkalardan bor. Mana buni ko'rishlaringiz mumkin. Mana hali artilmagan toza smartfonlar. Yangidek shunaqangi A+ holatda smartfonlarni 215 dollardan qilib beraman. Buni xotirasi keladigan bo'lsa 8 GB operativni pamyat, 256 GB xotira, katta va yorqin displey, 4.5 amperlik quvvatli batareya, 4 kamera, oldida 2 kamera, dinamik AMOLED displey, yumshoq, ko'zga ziyoni yo'q bo'lgan ko'k radiatsiya nurlaridan insonni ko'zini himoyalovchi o'ziga xos imkoniyatlarga ega bo'lgan mukammal smartfonni sizlarga eng arzon narxlarda tavsiya etaman xudo xolasa. Keyingi modellarimiz esa sizlarga Xiaomi'dan ko'rsatayin deysizlar. Xiaomi 12S Pro modelimiz bor. Xiaomi 12S Pro da bitta afzallik jihati 12 Pro bor, 12S Pro bor. 12S Pro da adaptor pitaniyasi 120 vatli bo'ladi mana. 120 vatli adaptor pitaniya bilan telefon 17 minutda 100% zaryadlana oladi.
ve Snapdragon 8 Gen 1 prosesörüge ege, qayrilgan AMOLED 120 Hz'li displeyge ege, Harman Kardon audio sistemasiga ega, yuqori va pastki qismida stereo dinamiklar bilan jihozlangan. Bu har bir tovushni yuqori sifatga ega holatda chiqarib beradi. Hamma jihatdan premium class bo'lgan bu smartfonlarda hozirgi paytda 700 dollarga emas, bizda bir hafta ishlaganini 460 dollar evaziga mana yangi de holatda olishingiz mumkin. Keyin esa bizda bugungi trading bo'lgan smartfonlar, ana yangi smartfonlarga zo'r chegirmalar ketyapti va planshetlarda ham zo'r qimmat modellardan to'g'ri, shunaqangi arzonchi modellarini ham eng qulay narxlarda sizlarga taklif etaman va oxirgi bitta modelni tavsiya etgach, iPhone'larning narxlarini sizlarga tanishtirib o'taman. Qo'limda Samsung A90 modellari, ko'rib turganlaringiz salafallari olinmagan bo'ladi. Bu A seriyada gamerlik smartfon olmoqchi bo'lganlar A90 olishadi. Buni kuchi xuddiki Poco X3 Pro bilan bir xilda. PUBG'da 60 FPS ochadi, AMOLED displeyga ega, 6+6 RAM, 128 GB'lik xotiraga ega, 4,5 amperlik quvvatli batareya, Snapdragon 855 protsessor, Stiklanni mustahkam shishadan ishlangan A seriya va oq shunaqangi qora ranglari sotuvda natijada bor House Mobile'da. Orqa taraflari juda ham jozibali hoshiyalarga ega bo'lgan A90 modellarimizni sizlarga chegirma qilgan holatda 165 dollardan tavsiya etaman. Holatlar A+ yangi deb bo'ladi. Bu smartfonlar bizda eng katta assortimentda sotuvda bor. Xudo xolasa men sizlar uchun shunaqangi S22larimiz bor, mana misol uchun 380 dollar qilib beraman, green rangda yangi A+ holatda S20 F modellarimiz bor. Juda ham flagman telefonlarda o'ziga xos o'ringa ega bo'lgan bu Galaxy fanatlari uchun ishlab chiqarilgan smartfonni 200 dollar qilib beraman va smartfonlar ko'ringlar, iPhone'larimizni keng assortimentiga guvoh bo'linglar. Bizda bu taraflarimizdan iPhone hamma ko'rishlari mumkin. Yana bugun kundan juda katta partiyada iPhone'larimiz kirib kelgan. Men sizlarga iPhone'larni qisqacha narxlari bilan tanishtirib o'taman. Ko'rib turganingizdek, mana 12 Pro Max'larda 3 xil rangi sotuvda bor. Bular 128, 256 GB'lik bo'ladi. Mana bittasini olib ko'rsataman. Holatlari shunaqa ko'rib turganingizdek, yangidek holatda bo'ladi. Bu smartfonlarimiz O'zbekistonda ishlamagan, Koreyadan, Yaponiyadan, Amerikadan keltirilgan bo'ladi. 256 83%lisi misol uchun 575 dollar. 520 dollardan 590 dollargacha batareya hajmi xotirasiga qarab o'zgaradi, xudo xolasa. Keyingi modellarimiz esa iPhone 12 Pro lar, mana qaranglar, kalitsi va iPhone 12 Pro larimiz kirib kelgan. Hammasi o'zgacha uslubni sizlarga taqdim etadi. Men sizlarga gold rangini ko'rsatib beraman. Mana qaranglar, qanaqa chiroyli. Bu atroflari qirrali, qo'lga haqiqiy iPhone dizaynini xohlovchilar uchun tekis dizaynli iPhone 4 S'la chiqqan paytdagi dizaynga ega. Qaranglar, smartfon juda zo'r, 128-78% batareykali esa 450 dollar. 420 dollardan 495 dollarga qadar bu smartfonlarni xohlagan rangingizni batareya hajmi xotiraga qarab olishingiz mumkin. Keyingi modellarimiz esa iPhone 12larimiz, mana ko'rib turganlaringizdek, hammasi A+ holatda. Ko'rsatishim mumkin, 128-78% batareykali oq rangda. iPhone'ning haqiqiy rangi bu oq rang hisoblanadi. iPhone 12 zamonaviy ranglarda juda ham ko'plab ranglarga boy bo'lgan smartfon hisoblanadi. Bizda barcha ranglarini A+ holatda. Qo'limda 128-78% batareykalisini 385 dollar evaziga olishingiz mumkin. A+ holatda bo'ladi va bular narxiga keladigan bo'lsa 320 dollardan 400 dollargacha narxlari batareya hajmi xotiraga qarab o'zgaradi, inshaalloh. Hurmatli obunachilar, House Mobile'da iPhone 14 Pro va 14 Pro Max'lar olishingiz mumkin. Qo'limda 14 Pro va mana hozirgina olingan 14 Pro Max'imiz sotuvda bor. Bu smartfonlarga keladigan bo'lsa, 14 Pro 128-90% batareykalisini sizlarga iPhone 14 Pro lar narxi 700 dollardan 780 dollargacha, 14 Pro Max'lar narxi 850 dollardan 950 dollargacha chiqadi. Holatiga qarab albatta. Keyingi modellarimiz esa iPhone 14 va iPhone 13 modellarimiz sotuvda bor. Mana. Qaranglar, iPhone 13 rangi shunaqa bulut chiqqan, 14niki esa osmon rangda chiqqan. Bu smartfonlarimiz 64-84% batareykalisi, narxi 485 dollar, 490 dollar. 128 dollar 100 batareykalisi 605 dollar. Shunaqangi narxlar atrofida chiqadi. Bular ham bizda keng assortimenti, har xil rasvetkalari nalichada bor, ko'rib turganlaringizda. Endi esa hamma uchun qiziqarli bo'lgan iPhone 11 Pro ning gold rangi va grafit green ranglarini sotuvda olishingiz mumkin.
ko'rsatishi mumkin. 256 80 78% batareykalisi $360. Shunaqangi mana yangi deb bo'ladi, qaranglar. Monlar ham qilt yangi holatda. Bu smartfonlar narxi $330 $400 qadar batareya hajmi, xotira holatiga qarab o'zgarib boradi. Bizda qo'ng'iroq qilgan paytingiz operatorlarimiz sizlarga batafsil ma'lumot berishadi. Ko'rishingiz mumkin iPhone 11larimiz. Mana har xil rasvetkalari Red Product degan rangi bor. Mana Red Product bu rangda kelinxon foydani Apple kompaniyasi o'sha kasallarga ihson qiladi. Bu shunaqangi qimmat rang bo'ladi, lekin bu odatdagi smartfonlardan ko'ra bu rang qimmatroq bo'ladi. Bu mana orqasida ham Product yozib qo'yadi, Red Product degan rangi. Va bu smartfonni bizda turli xil ko'rinishda zamonaviy uslubda ishlangan ranglari sotuvda bor. Ranglarga boy bo'lgan bu iPhone 11 lar narxi mana qo'limda $270 yangi te holatda esini olasizlar va narxi $270 305-310 ga qadar ko'tariladi xotira batareya hajmiga qarab. Mana assortiment bomba xudo xolasa. Keyingi modellarimiz esa iPhone XS lar hisoblanadi. Mana iPhone XS, qo'limda iPhone X mana iPhone X'lar narxi 180-200 atrofida, XS'lar narxi esa $210-245 atrofini tashkil qiladi. Har biri xudo xolasa ishonchli garantiyaga ega. Va iPhone XR, bilasizlar, bu smartfon juda ham taniqli, Yevropa davlatlari faqat shu iPhone XR modelini ishlatishadi. Bir yili iPhone XR chiqqan paytda iPhone XS Max bundan qimmatroq, bundan kuchliroq deyishardi. Xitoyliklar kelib faqatgina iPhone XR olishgan edi va iPhone XR da bu vashi chiroyli rangi. Birinchi bo'lib XR da shu rangidan ishlatgan biz. Qaranglar qanaqa chiroyli. Birinchi bo'lib sotgan rangimiz shu rang hisoblanadi va juda ham chiroyli. Ana qanaqadir telefon iPhone ajratib turuvchi rang hisoblanadi. Bu smartfonlar qo'limda $245 128-81% li yangi de holatda xudo xolasa. Endilikda dunyoning eng yengil, eng kichik 5G smartfonlari iPhone 12 mini lar ko'rsatib beraman sizlarga. Bu smartfonda islomiy rangda, yalpiz rangda ishlangan. Qaranglar qanaqa chiroyli, jozibali smartfonlardi. Sizlarga narxi keladigan bo'lsa $275 64-tali va buni 256 xotiragacha sotuvda bor va har xil ranglari, holati, hajmi, batareyasiga qarab turib narxlari o'zgaradi. $250 $310-$320 qadar ko'tarilishi mumkin. Va sizga 12 mini kerak bo'lsa qo'ng'iroq qiling. Biz operatorlarimiz sizga moz 12 mini ni tavsiya etishadi inshaalloh. Keyingi modellarimiz esa bu elegantli smartfonning eng so'nggi avlodi hisoblangan iPhone 13 mini larimiz bo'ladi. Bu 13 mini smartfondan keyin 14 mini chiqmadi. Bu smartfonni bozorda savdoi pastligini hisobiga iPhone kompaniyasi mini model ishlab chiqarmadi. Odatda ko'pchiligiga katta displey yoqadi. Shaxsan o'zimga ham 15 Pro Max ishlataman. Ijtimoiy tarmoqlardan foydalanish uchun, turli xil ilovalarda ish olib borish uchun katta ekran albatta juda ham maroqli va qo'l keladi hamma uchun. Lekin bu xicham telefon kimlar uchun desiz, postoyanni telefonda ish bitiradigan, sotsialni setda ish bitiradigan insonlar uchun bitta qo'lda erkin o'rnashuvchi elegantli smartfon hisoblanadi. Odat ikkita telefoningiz bo'lsa, gaplashish uchun 13 mini qilib oling, maza qilasiz. Haqiqatda nomeradigan smartfon. Bu smartfonni ishlatganimdan keyin men o'zi naushni taqishni tashlagan edim. Mana hozir Max ishlatib naushni taqyapman qulog'imda. Lekin smartfon bomba apparat. Bu smartfonlar narxi $375 $410 qadar batareya hajmi xotirasiga qarab o'zgaradi. Qo'limdagi 128-85% batareykalisi $405 tashkil qiladi. Holat yangi deyligini hisobiga. Mana o'sha legendarni iPhone 8 pluslarimiz. Mana 64-75% li $175. Yangi de holatda qaranglar. Bular narxi 220 ko'tariladi. Narxi Amerikadan keladigan xonlari 215-220 bo'ladi, chunki Dubayda o'zida $200 atrofida chiqadi. Bular telefon kelib tushishi. Buni Make up Make larni 215 ga tushadi. Telefonlar bomba bo'ladi. Shunga oladi bu telefonlarni. O'ziga xos klientlarga ega bo'lgan premium smartfon. Endi esa iPhone 13 Pro modellarimiz sizlarga muntazir. iPhone 13 Pro la bilasizlar, iPhone tarixida eng chiroyli rang deb bilaman shu serra blue rangini. Bu rangni ishlatib maza qilganman, sizlarga ham tavsiya etaman. Bu smartfonning batareykasi zo'r chiqqan. 11 Pro diki va 13 Pro diki zo'r chiqqan batareykasi. 15 Pro diki yaxshi ekan, eslatib o'taman. Bu smartfonni sizlarga holatiga qarab turib narxlari $600 $700 bo'ladi. Smartfonlar juda ham zo'r smartfonlar. Uzoq yillar ishlatib baraka topganman. Odatda Telegramga
telefonlar narxini qo'yayotgan paytimda 13 Pro da rasmga olyapman. 14 Pro dan ko'ra yaxshiroq ekan rasmga lekin. Kamerasi prosta bomba kamerasi. Haqiqiy 12 megapiksellik kamera. Mana misol uchun bilishlaringiz mumkin, oddiy Redmi smartfonning kamerasi mana Redmi Note 12 ning kamerasi 108 megapiksel. Hurmatli obunachilar, 160 dollarlik telefonda. Endi esa 1200 dollarlik telefon kamerasi 12 megapiksel. Bu piksellar muhim emas, kameraning sifati muhim biz uchun. Hamma uchun ham. Bu yuqori sifatga ega bo'lgan kameralar. Va bu smartfonni sizlarga 600 dollardan 700 dollarga qadar barcha rasvetkalarini, batareya hajmi, xotirasiga qarab qilib beramiz. Ko'rib turganingizdek, sizlarga iPhone XS Max lar taklif etaman. Bu smartfonlarning gold rangi, bilasizlar, o'zgacha uslub. Bu iPhone XS lar katta smartfon xohlayotganlar uchun XS Max modeli 64-80% batareya 259 dollar, 250 dollardan 310 dollarga qadar holatiga, hajmiga qarab o'zgaradi. Keyingi modellarimiz esa iPhone 12 Pro larda ko'rsatib o'tdim menimcha. 12 Pro larimiz ham bor. Mana bu yerda esa iPhone 13 Pro Max modellarimizni mart oyida bo'ladigan prezentatsiyasida Apple kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan Islomiy Alpine Green rangdagi iPhone 13 Pro Max modellari. Barcha rasvetkalari bor. 256 90% batareya ekanligisi 720 dollarga qilib beraman va buni narxi 650 620 dollardan 720 700 dollarga qadar xotira hajmi batareyaga qarab o'zgaradi. Bu smartfonlar A+ yangi deb bo'ladi. Qaranglar, bizda buni malakali mutaxassislar tomonidan tekshirilgan har bir iPhone'lar yuqori ishonchli, sifatli mahsulotlar bo'ladi albatta. iPhone 11 lar ko'rsatdim. Keyin bizda flagman telefonlardan keng assortimenti mavjud. Ko'rib turganlaringizda mana S20 Ultra desalaring mana hamma rangidan. S21 Ultra lar, S22 Ultra lar, S21 larimiz, mana bu budjetni kategoriyadagi telefonlar. Shu yerda telefonlarimiz rosa ko'p edi, bugun bo'shab ketdi. Hurmatli obunachilar, House Mobile magaziniga kun davomida juda ko'plab tovarlar kirib keladi. Hozir sizlar 2-chi filialdagi kichikroq kichik assortimentga ega bo'lgan magazinda telefonlarni ko'rib turibsizlar. Birinchi filialda bundan-da katta assortimentimiz mavjud va bizda House Mobile'da dastlabki xizmatlar mutlaqo bepul va bizda har bir telefon uchun bizda alohida nazorat bo'limi ish olib boradi. Sizni rozi qilmagunimizcha sizlarning xizmatlaringizni qilamiz. Bizda yuqori sifatdagi smartfonlarni sifatiga yarasha eng arzon narxda xarid qilish imkoni bo'ladi sizlarda. Bizni kuzatishda davom etinglar. Kanallarimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Telegramdagi kanallarimizga inshaalloh bizda kun davomida o'nlab chegirmalarda Telegramga qo'yib boramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.